Assalomu alaykum hammalaringga. Xush kelibsizlar. Nurafshon. Nurafshon ham bir tabriklab qo'yinglar. Nurafshon! Boringizga shukur. Hammalaringga ta'zim qilaman. Judayam yaxshi ko'raman. Kompaniya zo'r azizlar. Hech qachon taslim bo'lmanglar. Men hozir ozroq xastadirman, lekin oilam bilan ketyapman. Inshaalloh, eng muhimi oila. Mana sizni ko'rib, mashalloh. Havas qilaman. Hammalaringizni. Nazira opa, дисбаланс qilasizmi? Hammalaringiz. Hozir shu bugun orzularimni hammalaringiz. Boshqa Aytingda, Vazir opam bir tomon дисбаланс tashlayman-da, yetolmayman. 100 soat kelaman, xudo xohlasa. Xudoga shukur. Hammalaringni yaxshi ko'raman. Hammalaring. Ustoz, dada, hurmat qilaman. Kompaniya borligidan butun dunyoga jar solgim keladi. Judayam zo'r. Samimiy. Mana ona, mana oila, mana aka, mana opa. Hech qachon yolg'iz emasmiz. Ustozimdan mingdan ming ikki dunyo Alloh rozi bo'lib, nimaga xursandman. Mana shunaqa joyga meni olib kelib qo'ydi. Farzandlarimni, kelajagimni shu yerda ko'ra oldim. Shunaqa ham yayrab ketaman. Tonggacha, o'zi aytdi, tonggacha bilim bersa shuncha oz. Ozga bilim kerak, ilm kerak. Xudo xohlasa, albatta orqalangdan ketamiz. Inshaalloh. Birgalikda. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa Oilalaringga shukur. Faqat olg'a. Hech qachon taslim bo'lish. Hammalaringga omad. Молодец! Молодец! Молодец!